Ana do'stlar, boqyapti. Territoriyasida shunday ishlar yetib turibdi, ajoyib. Yine 44 kilometr oraliqi. 43-44 kilometr aralıqında. Bugungi kunda ishlab turgan hozir. Ish faoliyatini boshladilar. Yo'llarni uzatib turibdilar. Nima deydigan bo'lsangiz, Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumani 4 er 182 yo'l bu. Ana do'stlar, ishga yetib turibdi, ajoyib. Ana. Gap bo'lishi mumkin emas. Qarmang, qarmang. Assalomu alaykum. Buni teyina 8 kuylading-da? Ha, quyib kelyapti. Ajoyib. O'zi yo'lni ish qismi sal nariroq edi, notekis edi. Hozir yaxshigina уже ishlab turibdilar, asfaltlarni qo'yib. Ana do'stlar, ishlar ketib turibdi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog' salomatmisiz? Arman. Teylaridan saqqizlab quyilibdi yine. Chiroqlarni oqibdi yine ko'rsangiz. Gap yo'q. Assalomu alaykum. Harman, harman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'liq yaxshimi, armanglar? Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Katta rahmat. Assalomu alaykum. Ajoyib. Alaykum assalom. Gap bo'lishi mumkin emas ana bo'lsin. Shu yerda 8 tayyorlanibdi mana. Qarmanglar, qarmanglar ustalar. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Sizlarda ishlab turibsizlar. Katta rahmat. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ana ikki tarafdan ham rokirovka qilib turibdilar. Ajoyib gap. Bu yerda ishlab turganlarni, ishlab turgan akalarimizga yana kuch quvvat tilaymiz. Ajoyib gap yo'q. Yo'llarimiz takiz bo'lsa, o'zlarimizga yaxshi. Shofirlarga, lekin bularga katta rahmat aytamiz. Bo'stonuzdan ko'rasiz, xudo xolasa. Ava. Mening altakim ma'lum bu yo'q. Bo'ldi yine. Hammangiz shukur. Katta rahmat ishlab yurganlaringiz uchun. O'zi har vaqtdan sizlarni ishlab turganlaringizni qo'ysak katta rahmat aytadilar. Sog' bo'ling. Ajoyib lekin do'stlar. Gap yo'q. Rahmat, sog' bo'ling. Ana do'stlar, boqyapti. Territoriyasida shunday ishlar yetib turibdi, ajoyib. Yine 44 kilometr oraliqi. 43-44 kilometr aralıqında. Bugungi kunda ishlab turgan hozir. Hali to'kilib turibdi, gap yo'q. Shu yo'lni ishlaydigan akalarimizni qo'llari dard ko'rmasin yine minnatdormiz. Katta rahmat hammangizga, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Yaxshi, rahmat. Yaxshing biroz, sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Yaxshi, gap yo'q, sog' bo'ling. Ana do'stlar, ko'rib turganingizdek 4 er 182 yo'l. Ishlar yetib turibdi shunday ishlarga. Ajoyib gap bo'lishi mumkin emas, молодец lekin. Kanalda yangilar obuna bo'lib qo'yamiz, xizmatimizni qadrlab bir like bosib qo'yamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.